Ай. Sizga g'alati, men бомж. Bugungi videomizda biz, do'stlar, boy kambag'al videosini olamiz. Shuncha ter to'kkanimiz uchun layk va подписка lar ko'payib ketsin. Videolarga o'tkazib. Layk va подписка lar ko'payib ketsin. Do'stlar, videoni boshladim. O'zim. Videoni ham boshlab oldim. Qanday yaxshi bo'lyapsiz. Boy akami? Boy aka. Assalomu alaykum, boy aka. Ishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi ishlarim. Nima? Nimaga chiqding ko'chaga? Sizdan sadaqa olib, ishingizni qilib beraman. Pul berasizmi? Ha, bitta olmos beraman. Ha, nima qilib bering? Men senga bolta beraman. Ha, nima qilay? Va sen uni chopib, darhol kelasan menga. Hop, uyingizda latta bormi? Yo'q, latta yo'q edi. Nimaga keldingiz? Uyingizda o'zingiz borsiz, demak latta ham borda. Ha, aytib chiqasan. Sizsizda o'sha latta. Men sizni nazarda tutdim. Boy aka, kechiring, hazillashdim. Kechiring, boy aka, kechiring, iltimos. Iltimos, boy aka, kechiring meni. To'xta, men senga bolta beraman. Bering yordam tezroq boltangizni. Siz boltangizga yetoldim. O'zingizga o'qigan. Bolta Yo'qmikan boltangiz? yo'q ekan. Ya qo'lda chopmaymanmi boltangizni? Mol. Qilich beraman, ey. Qilichda chopadimi? Ya, assalomu alaykum, politsiyachi aka. Yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshimisizlar? Menga ayta olasizlarmi? Qayda hayvonlar ko'p bo'ladi? Oyga, ovga chiqmoqchi. Ana yerda qo'zi bor, qo'zi dumda. Qo'zi. Ana uni. Ha, daraxtlar bor joyda. Bo'pti, xayr, politsiyachi aka. Men sizga nechta daraxt chaqishim kerak? 5 tami? Ha, 5 ta. Qo'lda chaqish uchun endi ko'p vaqt kerak. Yo'q, 10 ta. Keyin ikkita olmos olasan. Bittasiga 5 ta beraman. Yu, rahmat. Voy, biz allaymiz, do'stlar. Birinchi shunaqa taxta olib, endi uchtalik taxtiga o'zgartiraman. Endi ikkita bo'ldi, qo'shimcha mablag'. Mana boy aka, olib keldim taxtingizni, mana. Ber. Hozir beraman. O'zingiz qisib. Ey, Ha. nima bo'lyapti? Nima? Voy, boy aka, kechiring. Kechiring, boy aka. Kechirasizlar, mashinalarimga jo'nasam bo'ladimi? Ko'tyapsiz shu gapingizga, politsiyachi aka, bu men cho'milishim kerak bu boshimda. Yo'q, boy aka, kechiring, boy aka. Hozir kechiring. Cho'milmaysanlar. Nima deganing ahmoq, xohlagan joyimda xohlaganimni qilaman. Yo'q, kechiring, boy aka, iltimos. Kechiring. Sossiq narsalarni qaytarib bering. Boy aka, kechiring. Hop, uyingizni latta aytib beraman. Ayt. Latta bormi deyapman. Ha, bor. Qani? O'zing olib aytasan. Meni uylaringga taklif qilmaysizlarmi? Vau, juda chiroyli. To'xta. Voy. Boy aka, qani latta? Mana sandiqdami? Ha, shunday, o. Mana oldim. Hozir aytib chiqaman. Boy aka, menga aytdingiz, bugun sizni jo'ralaringiz bilan choyxonada o'tirishingiz bor. Ha, hozir senga oltin berib olay olmas. Men siz ketavering, men ungacha uyingizda aytib turaman. Yo'q, men senga birinchi olmos olib berib Ha, olay. ikkita olmos berish. Men sizga Xo'p, xo'p, xo'p. Qo'shimcha oltin ham berish. Men 12 ta daraxt topganman. Men, ey. Beraman tezroq. Sandiq qilsang o'zim olib olaman. Yo'q, men, ey. Ene. Ikkita, ye, rahmat, boy aka. Bo'pti, unda men jo'ralarim bilan ketdim, ey. Men o'zim nima qilib turaman ungacha aytib turaman. Xo'p. Do'stlar, boy aka ketdi. Atrofni qaraymiz, politsiya meni ko'rib qolmasin. Yo'q, u ov qilyapti ekan. U demak tezda 1, 2, 3, 4 olmosni ham olamiz. Yaxshi yerni. Politsiyachi kelyapti. Shkafga yashirinishimiz kerak. Shkafga ana. Taq taq taq. Kimdir bormi? Hech kim yo'q shekilli. Yonimdan ketyapti. Keyin biron narsalarni tushunaman. Xo'sh, demak, hech kim yo'q. Demak, uyga Ana gaz do'stlar. kelguncha ketaman. Ketdi u. Hammasi yaxshi. Yana boyagi ham qaytyapti boyagi. Ungacha bir aytib turganman. Ungacha men tezroq uyga O, borishim kerak. salom. Men siznikiga mehmonga kelgan edim. Ha, men jo'ralar bilan o'tirishim bor edi, o'sha yerdan kelyapman. Qaytamiz uyingizga? Ha, Meni mehmon qiling. Do'stlar, solib qo'yyapman, ya'ni boyagacha kelib qolmasligi uchun tezda bitta yashirib qo'yaman. Mana bo'ldi. Qani men olmoslarimni ko'rib ko'raychi qani. Men ketdim. Qani men olmoslarim? Uy, boyaga kelyapti, do'stlar, boyaga kelyapti. Men kambag'alga boraman. U politsiya turdi. Politsiyachi. Politsiyachi. Sizga topshiriq bor, politsiyachi. Kelmas. Politsiyachi. Ha, Meni narsalarimni kambag'al o'g'irlagan bo'lsa kerak. Kambag'alga borib ko'raychi, yuringchi qani. Yuring. Mana kelishyapti do'stlar. Yo'q. Demak, siz kimnidir narsalarni o'g'irlashda gumon qilinyapsiz. Keling, uyingizni tekshirishga ruxsat bering. Man bo'p sandig'imni tekshirib bering. Qani sandiq? Mana sandig'imda hech narsa yo'q. Vau, yaxshi. Sizni nimangiz yo'qolibdi, hoy? Jabrlanuvchi. Boyaka sizga aytyapti. Ko'tmisiz, tezroq ayting. Hozir bolta bilan urib qolaman masalan. Kechiring boyaka, bilmasdan tegib ketib qoldim. Oy, jabrlanuvchi, sizning nimangiz yo'qolibdi? Menimi? Yes. Meni olmosim rosa ko'p yo'qolib qoldi. Osh, demak, siz qayergadir yashirgan bo'lishingiz mumkin. Mana bu yer juda g'alati ko'rinyapti, qochchi. Qochibdi. Ey, Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, bu yerda hech nima yo'q. Bitta yo'q, ana boyakani o'zi. Bu yer g'alati ko'rinyapti menga. Bu yerni ochib ko'rishim kerak. Yo'ldan qoch, yaramas Yo'q, kechiring. o'ldiraman. Yo'q, yo'q, yo'q. Politsiyachi, Ha, o'zingizni bosing, baqa qarang. Men rostini aytyapman, men boyakani uyini latta bilan yuvab turganimda bitta o'g'ri keldi. Rosa men uni bilan mana qilichimda kurashdim. Keyin u baribir meni urib olib ketib qoldi. Shunga ham menga mablag' bering, men sizni uyingizni saqlab qolganim uchun. Kechiring, kechiring boyaka, boyaka bo'pti. Urushmanglar, men bu yerni tekshirishim kerak. Baribir siz yagona gumonlanuvchisiz. Uni hech qayerdan topolmaymiz endi. Boyaka bitta bossangizda cho'milay boyaka. Demak, siz guvohsiz, a? Hoy, Ha, guvoh. ha, men Qayerga guvohman. ketdi o'g'ri? O'g'rimi? Uni basseynga to'g'risiga bordi, tog'in keyin boshqa tarafga bitta qayrilib yugurdi. O'sha boshqa taraf sizlarni mahkamanglar dedi. Qoching, politsiyachi, faqat men ochaman bu yerni. Qoching! Ko'tlanga emas bu yerda ochish. Endi chiqaveringlar. Ket, basseynda cho'milaman boyaka. Ha. Ungacha kiyimlarimni olib qo'yay, kiyimsiz cho'milish kerak. Demak, bu yerda guvohlar. Faqat siz. O, boyaka. Politsiyachi navbatda endi sizga bunaqa ishlar yarashmaydi. Yaxshi. Men ham dam olmoqchiman. Nimaga urding meni? Kechiring boyaka, politsiyachini chiqmasin deb urmoqchi edim. Kechiring politsiyachi aka. Boya politsiyachi kechiring. Boyaka, iltimos, iltimos. Mana, mana, iltimos boyaka. Urmang, urmang. Men hozir mahkamaga boraman. Qishlog'i meni yashirib tur. Ha, mayli, yashirib turaman. Yo'q. Men tezroq chiqishim kerak. Voy, bu yerda nima qilyapsan? Yo'q, men shunchaki turgandim xolos. Shunchaki Ha, sen o'g'irmisan. Men o'g'ri emasman. Seni uyingni tekshirishim kerak. Yo'q, yo'q. Ey, sen qamoqqa yurasan, yur manaqa sen. Uyingni Yo'q, uyimni tekshirmang faqat, uyimni. Yo'q, yo'q, bu joyda emas, yo'q. ko'rdingizmi? Ha, men o'lib qoldim. Narsalarimni qaytarib beray, sasib ketasiz emasam, kiyimimni hidlatgan. Mavi. Sizni narsalaringiz Sassiq kiyimim sizda emasmi, boy aka? Mana. Sassiqingni ol, ishtoningni olyapman. Ey. Mana uyat emasmi endi ishtonsiz yurish? Ishtonimni qaytarib beringlar. Qanat qaytaradi. Yaxshi bosh kiyim. Bering, politsiyachi aka. Bering tezroq. O, rahmat. Yo, rahmat. Sizda tenta bor, menga bering. Menga bering, bering, bering. Yo'q, men sening narsalaringni qaytarmoqchiman. Men. Uyni portlataman men o'zi boy aka menga yoqmay turadi. Boy akani uyini portlatib boraman, menga boy aka yoqmayapti. Tezroq bu la'nati boy akadan qutulsangiz yaxshi bo'ladi. Boy aka kelyapti, yashirinish kerak. Yo'q. Nima bo'lyapti? O'g'ri anaqa ketganini ko'rganday bo'ldim hozir. Men o'sha yoqqa ketaman hozir. Politsiyachi bilan yo'lga tushamiz. Politsiyachi yuring. O'g'rini topamiz. Do'stlar, meni ko'rishmadi. Ijob qo'yishim kerak. Yo'lga chiqmaymiz. Bo'pti, yuring. Ana ko'ch. Birinchi marta ko'rish. Uyni portlatishim kerak emas. Politsiyachi kelyapti. Politsiyachi bo'lmaganini allaqachon turgan bo'ladi. Ungacha men to'g'ri ish qilmoqchiman. Qani? Politsiya ko'p ekan. Shuni sindirishim kerak. Sindirib olaman hozir. Oh, yaxshi maza. Endi bu pullarga men yangi uy sotib olaman. Mana bu tugadi, endi bu yerda surish kerak. Mana bo'ldi, endi suraman bu yerdan. Suvga tushib olsam ancha xavfsizroq bo'laman. Oh, qochdim men. Qochdim do'stlar. Portlaydi hozir. Oh, portladi do'stlar. Voy. Nimasi? O'g'ri fosh etildi. Qochdim do'stlar, qochdim. Bo'lyapti. O'g'ri fosh etildi. Qochdik Bu do'stlar, yolg'onchi ekan. qochdik. Yo'q, boy aka. Voy, bu jinoyatchi-ku. Uni tutish kerak. Yuring politsiyachi. Ah, yiqilib tushdim yerga. Ah. Voy, turishimgacha yo'q. Voy. Voy, boy aka, meni qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring boy aka. Nimaga? Men o'zi portlatmoqchi emas edim. Bitta o'g'ri menga shunga majbur qildi. Sen aldayapsan. Voy, yo'q, Men bilan yur, yur. yo'q. Yur qamoqxonaga. Yo'q, qochdim. Qamoqxonaga. Yo'q, otmanglar. Yo'q. Men yashirib, jigar meni yashirib tur, iltimos. Demak, sen shu yerdasan. Yo'q, urmang, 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 iltimos, iltimos. O'zim chiqaman, o'zim chiqaman, o'zim chiqaman. Chiq. Mana bu yerga kir. Sen 5 yilga ozodlikdan mahrum etilding. Yo'q, do'stlar. Buning ikkinchi qismi ham bo'ladi. Shoshma. Sening narsalaringni olib olishim kerak. Uning uchun esa o'ldirishim kerak. Yo'q, o'ldirma, o'zim beraman. Eshikni ochsang, o'zim beraman senga. Hozir sal normalniroq joyga o'tib olishim kerak. Deb hazillashamanda. Qochdim do'stlar, qochdim. Do'stlar, bu video uzoqqa cho'ziladi. Hop, blok olishim kerak tepaga chiqish uchun. Anchagina blok menga kerak bo'ladi. Ana bo'ldi, endi men darrov 37 ta Va tepaga chiqib oldim. Yaxshi do'stlar. Yo'q, yo'q. Bo'pti, o'zim narsalarni beraman. Shoshma, qochma. To'xting politsiyachi. Yo'q. To'xta. Shuncha qochadi bu. Uyimga kelib yashashim kerak. Kechirasiz. Ular endi uzoqda turibdi. Men o'shanga 5 yildan so'ng qamoqdan chiqqanimda kerak bo'ladi bu narsalar. Shubha bo'lmasligi uchun sal narsalarni qoldiramiz. Bo'ldi, endi qochishim kerak. Mana bo'pti, men taslim bo'ldim. Bo'pti. Qamoqxonada narsalaringni berasan. Ha, beraman. Ortimdan yur. Ketyapman. Ketyapman. Sening hamkoring buncha tepada turgan dedim, sen yo'q, o'g'ri qochib, yana bitta o'g'ri boy aka. O'sha o'g'ri qamoqdan qochibdi. O'zim kirgizaman. Kir yaramas video. Sen ham kir. Narsalarni beray sizlarga, men narsalarni. Politsiyachi, men bu yerda qo'riqlab o'tiraman. Mana narsalar. Boy aka, kechiring meni. Endi o'zizga yangitdan uy qurib olarsiz a? Sen 5 yilga qamalasan. Qamoqqa tur. Bo'l. Hozir o'zimda bo'lgan izmirot zimlatlarni ham beraman. Ber, hammasini ber. To'xtang, urmasangiz beramanmi? Ko'pincha Politsiyachi, qanisan? ko'tingiz qichiydi sizni. Bo'ldi, hazillashdim. Ber. Otavermang politsiyachi. Tezroq kir. Hozir berib olay Bersin, izmirotlarni. Bo'ldi. Hamma narsa shu edi. Ey, Ha, ey o'g'ri. ha. Sen 5 yilga qamalding. Endi Kambag'al, mening yana oltinlarim bor edi. Qani o'shalar? Oltinlaringiz menda emas, menda faqatgina olmos bor. Yo, aytib qo'ydim-ku. Menda yo'q, olmos yo'q menda. Menda hech narsa yo'q. Bu yoqqa ber. Mang, bo'pti, mang. Hozir beraman. Oy. Sizdaqa boy ekan. Yo'q, boy ekan, kechiring. Shu bilan videomiz tugadi. Buni davom bo'ladi. 5 yildan so'ng uchrashamiz do'stlar. Hammaga xayr.